Samaradorlik xaritasi orqali davlat boshqaruvida samaradorlik, ochiqlik va natijadorlik yuzasidan amalga oshirilayotgan islohotlar, yangi yondashuvlar va aniq natijalarni jamoatchilikka zamonaviy raqamli formatda taqdim etishda davom etamiz. Xalqaro hamkorlik boshqaruv samaradorligining muhim omili. Boshqaruv samaradorligi agentligi tomonidan xorijiy hamkorlar bilan davlat boshqaruvi, raqamli transformatsiya, agrar innovatsiyalar, suv resurslari boshqaruv va mahalliy boshqaruv sohalarida qator xalqaro hamkorlik loyihalari amalga oshirilmoqda. Mazkur tashabbuslar orqali tajribalarni O'zbekiston sharoitiga moslashtirish, davlat xizmatchilari salohiyatini oshirish va hududiy rivojlanishni qo'llab-quvvatlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Jumladan, kelajak liderlari dasturi doirasida 15 nafar istiqbolli yosh kadr Koreyada stajirovka o'tamoqda. Ular sun'iy intellekt, Smart City, raqamli boshqaruv va innovatsion texnologiyalar bo'yicha ilg'or tajribalarni o'rganmoqda. Niderlandiyaning Westland munitsipaliteti bilan agrosanoat hududlarini samarali boshqarish, yashil texnologiyalar va Grand Ports loyihalarini amalga oshirish bo'yicha hamkorlik kelishuvlariga erishildi. Gaaga shahrida Niderlandiyaning yetakchi ta'lim va tadqiqot markazlari bilan davlat boshqaruvida liderlik, strategik fikrlash va mahalliy boshqaruv samaradorligini oshirishga qaratilgan qo'shma ta'lim dasturlari muhokama qilindi. Vengriyaning Ludovika universiteti bilan suv diplomatiyasi, barqaror rivojlanish va akademik almashinuv sohalarida hamkorlik kengaytirilmoqda. Tomonlar qo'shma tadqiqotlar va davlat xizmatchilari uchun maxsus o'quv kurslarini tashkil etish bo'yicha kelishuvga erishdi. FAOning bir mamlakat bir ustuvor mahsulot tashabbusi doirasida Namanganda xalqaro seminar tashkil etildi. Unda giloschilik sohasida innovatsion yechimlar, eksport salohiyati va qiymat sanchini rivojlantirish bo'yicha xorijiy tajribalar taqdim etildi. Birlashgan Millatlar Tashkilotining taraqqiyot dasturi va Yevropa Ittifoqi hamkorligida o'tkazilgan davra suhbatida gender tengligi va korrupsiyaga qarshi kurash masalalari muhokama qilindi. Tadbirda davlat xizmatida shaffoflik, raqamli HR tizimlari va rahbar ayollar maktabi dasturi natijalari alohida qayd etildi. Qonunchilikdagi yangiliklar, davlat xizmatida yangi islohotlar. O'zbekistonda davlat xizmati tizimini yanada takomillashtirish, kadrlar salohiyatini oshirish va zamonaviy boshqaruv mexanizmlarini joriy etishga qaratilgan qator qonunchilik tashabbuslari ilgari surilmoqda. Yangi tartibga ko'ra, davlat xizmatchisi xorijda o'qishni tamomlaganidan keyin davlat organi tizimida o'qish muddatiga teng davr ishlab berishi belgilanmoqda. Bu esa davlat xizmatida malakali va xalqaro tajribaga ega kadrlar zaxirasini shakllantirishga xizmat qiladi. Soliq tizimida inson resurslarini boshqarishning inson resurslarini rivojlantirish strategiyasi joriy etilib, ishga qabul qilish jarayonlari raqamlashtiriladi. KPI va assessment mexanizmlari asosida xizmat o'sishi baholanadi. O'quv va seminarlar, zamonaviy boshqaruv va kadrlar salohiyatini oshirishga e'tibor. Hududlarda davlat boshqaruvi samaradorligini oshirish, rahbar kadrlar malakasini yuksaltirish va yoshlar salohiyatini qo'llab-quvvatlashga qaratilgan qator o'quv seminarlar va muloqotlar tashkil etilmoqda. Jumladan, Farg'ona shahrida tuman va shahar hokimlari o'rinbosarlari uchun maxsus o'quv trening boshlandi. Unda davlat xizmatlarini samarali tashkil etish, sun'iy intellektdan foydalanish va raqamli boshqaruv ko'nikmalarini rivojlantirish masalalari muhokama qilinmoqda. Samarqand viloyatida Yevropa Ittifoqi va Latviya tashkilotlari hamkorligida fermerlar uchun o'quv seminar tashkil etildi. Unda kooperatsiya, daromadni oshirish, eksportbop mahsulot yetishtirish va qishloq xo'jaligida samarali boshqaruv modellari bo'yicha tajribalar taqdim etildi. Namangan viloyatida Navbahor futbol maktabida Niderlandiyaning Ajax boshqaruv modeli joriy etilishi bo'yicha xalqaro hamkorlikka start berildi. Loyiha doirasida Yoshlar akademiyasi, zamonaviy seleksiya va sport analitikasi tizimlari joriy etiladi. Toshkent davlat agrar universitetida karyera kuni tadbiri tashkil etilib, talabalarga davlat xizmatidagi ochiq imkoniyatlar, ochiq tanlovlar va meritokratiya tamoyillari haqida ma'lumot berildi. Toshkent viloyatida tuman hokimlari uchun qishloq xo'jaligida natijaga asoslangan boshqaruv modeli bo'yicha o'quv amaliy seminar boshlandi. Mashg'ulotlarda agrosug'urta, subsidiya, eksportni qo'llab-quvvatlash va oziq-ovqat xavfsizligi masalalari ko'rib chiqilmoqda. Samaradorlik xaritasi davlat boshqaruvidagi o'zgarishlar, aniq natijalar va zamonaviy yondashuvlarni yoritib boradi. Bizni kuzatishda davom eting.